Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar va Bekzodov kanalining ashaddiy muxlislari va chorva ishqibozlari. Bugun xudo xohlasa mana 13 oktyabr haftaning chorshanba kuni Andijon viloyati Jalaquduq tumani Yorqishloq chorva bozoriga keldik do'stlar. Inshaalloh bugun imkon darajasida harakat qilamiz. Sotilganlar bilan narx-navolar bilan tanishtirishga bugun juda ham hayvon ko'p, mana sizlar ko'rib turganingizdek. Do'stlar, uzr so'rab qolamiz. Ming bor bozor kuni video qila olmadik. Kecha seshanba Dardaq bozoridan video qila olmadik. To'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Uzr so'rab qolamiz. Bugun ham zo'rg'a keldik. Imkon darajasida sizlarni narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz do'stlar. Kanalga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysanglar, doimiy kiritib borayotgan videolarimizdan boxabar bo'lasizlar do'stlar. Inshaalloh qiziq bo'ladi, like tayamaysizlar degan umiddamiz. Xudo xohlasa do'stlar, mana birinchi sotilgan novosimiz bor. Mana shu novosimiz sotildi 7 million so'mga. Bo'ylari 1.15 atrofi bor. Ariqroq ekan lekin. 7 million so'mga sotildi. Kilosi 230-240 kilo atrofidagi novosimiz 7 million so'mga sotildi. Mana hozir orqa ko'rinishlarini ham mana ko'rasizlar. Mana novos. 7 million so'mga sotildi shu novosimiz do'stlar. Mana do'stlar, yana sotilgan sigirlarimiz. Mana bo'zekcha, mana enasi. Ko'rib turibsizlar. 5 litr suti bor ekan. Bolasi xunajin 5 litr suti bor aytib o'tgandi. Xo'p. Hozir so'raymiz narxini. 5 litr suti bor ekan, necha kerak? Do'stlar, birinchi bolasi deb sotishdi. Mana shu sigirimizni mana bolasi bilan 5 millionga oldi mana. 5 million so'mga. Xunajinni bilmadik, qorani mana mononimiz sotildi. Bolasi xunajin ekan buni ham. Mana. Uchinchimi bolasi ekan. Xunajin bolasi 10 million 800 ming so'm bo'ldi bu. 10 million 800 ming so'm. Xo'p. Mana yana ikkita sigirimiz bor, mononisi yakka ekan. Buni bolasi bor ekan, xunajin tomonga olib kirishib ketibdi. Suti ham bor ekan 5-6 litr, mana bu oldi ko'rib turibsizlar. Bo'ybaslarni ham o'zlar ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Mana shu ikkov sigirimiz, mana ola bilan mana qoramiz yonimizdagi. Ikkovi 13,5 million so'm bo'libdi do'stlar. 13,5 million so'm. Mana akamiz ko'rayotgan, hozir tishini ko'ryapti. So'raymiz, necha kerak ekan? 10 million 800 ming ekan. Necha kerak ekan aka? Ko'rsatmayaptimi? 10 million 800 bo'ldi shu mana. Mana do'stlar, birdan xudo xohlasa 4 ta sigir narxlari bilan tanishtirib o'tdik. Inshaalloh yana sotilganlar bo'lsa hammasi bilan tanishtirib o'tamiz. Mehnatimizni bitta like bilan qadrlaysizlar degan umiddamiz do'stlar. O'z fikringizni kommentariyaga yozib, videoda kam xatolar uchun oldindan uzr so'raymiz albatta. Meni qo'llab-quvvatlayotgan ukalarimiz uchun kattakon rahmat deymiz. Inshaalloh sotilganlarni ko'rsatamiz yana. Mana do'stlar, mana shu sigirimizga baho qilishyapti. 10,5 million qilyaptikan. Ikkinchisiga bo'g'oz tug'ay deb qolibdi. Hozir qolibdi inshaalloh. 10,5 million so'm qilishyapti. Bo'ylari 1.30 atrofi bor xunajinda. Chiroyli ekan, ko'rib turibsizlar. Xunajinda holatlarini ikkinchisiga bo'g'oz ekan aytib o'tgandim. Mana akalarimiz savdo bo'lyapti. 10,5 million so'm pul beryapti, sotmayapti lekin. Lekin chiroyli sifatli xunajin ekan. İnşallah hazır. Baraka olmasa ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, mana ham mana sigirimizning bolasi ekan. Xunajincha. Va 4-chi bolasi ekan, 3-chi 7 litr suti bor ekan molda. Kuragini bilmadik, aytmadi. Bunga ham 10,5 million qilishyapti. Buni ham sotmayapti mana 10,5 millionga. 7 litr suti bor ekan. Mana bolasi xunajin. Narginisiga ham 10,5, bunga ham 10,5 berishyapti, sotmayapti ekan akamiz mana. Do'stlar, navbatdagi sigirimiz, mana mash sigirimiz, bolasi 1-chi ekan, novosi ekan bolasi. 2 litr, 3 litrcha suti bor ekan, 5 million 350 ming so'm bo'libdi, moldi bo'yi 1.20 atrofi bor. Quyosh chiqib qolyapti. Ko'ryapsizlar sigirimizni, bolasi novosi mana. 5 million 350 ming so'm bo'libdi shu. Hop, mana yana bitta sotilgani bor. Bunimiz 6 million 600 ming so'm bo'libdi. Qisirmi, bo'g'ozmi bilishmaydi ekan. Molni yoshi kattaroq shekilli menimcha mana. To'g'ri ma'lumot aytmadi. Tuyoqlari ham o'sib ketgan ekan mana mol bir joyda turib.
Qo'ybaslar 1.15 atrofi bor. Lekin semizaga mol 6 million 600 ga ketibdi shu. Ha, burnimiz bo'lsa mana 5 million 350 ga. Ko'rdingizlar. Bugun mana yorqishloqqa aytib o'tganimda juda ham ko'p hayvon chiqdi. Do'stlar, mana bu xunajimiz, hozir mana sotilibdi, birinchi shuni olib qo'ya. Aka, nech pulga oldingiz oxiri? 16 ga. 10 million. 10 million 600 ga mana sotilibdi do'stlar oxiri. 10 million 500 ming pulishatdi. 7 oylik bo'g'oz ikkinchisiga 10 million 600 ga sotilibdi do'stlar. İkincisiga bo'g'oz, birinchi bolasi novosi degan, u yerda baylanib turibdi. Mana xunajimiz ham mana 4 million so'mga sotildi. Bo'ylar 1 metr atrofi bor. Yoshiga yetib qolgan. Belki yetmagan duram. Sifatli semiz ekan, lekin 4 million so'mga sotildi shunisi. Yana xunajinlar bor, ularni to'g'risi kim olgan bilolmayapmiz mana. Bilsak inshaalloh aytib o'tamiz. Hozircha mana shu xunajinimiz sotildi 4 millionga, imono novosini sotilgan boshqa ko'rsatganimiz 7 millionga. Mana do'stlar. Hurmatli tomoshabinlar, yana bir de sotilgan sigirimiz shved to'lagan. Navestada turgan uchinchi qorong'ulik qilyapti. Mana 5 million 700 ming so'mga sotildi. Bo'ylari bir xona atrofi bor. Yosh xunajim. Arqa ko'rinishlari mana bir xona atrofi bor. Kichik balandroq olmagan. 5 million 700 ming so'mga sotildi shu do'stlar. 5 million 700 ming so'mga. Chiroyli xunajim ekan, lekin inshaalloh katta sigir bo'ladigan hayvon ekan. Ko'rtirishlar holatlari. Xohlasa yana sotilganlar bo'lsa tanishtirib o'tamiz do'stlar. Do'stlar, bu xunajinimizni ko'ti yengilagan, shunaqa tezlik bilan sotildi. 200 ming foydasiga sotishardi shu mana. 1.6 ga sotishardi. 57 ga olishdi hozir. 59 ga sotilib ketdi shu mana do'stlar. Ma'lumotlarni aytib o'tdik. Bo'ylar ashi bir o'n atrofi balandroq hamjicha 5 million 900 ga sotildi mana. Mana do'stlar, bu yerda ham savdo bo'lyapti novosimizga. Hop, bo'ylar 1.25 dan jicha balandroq bo'lishi ham mumkin. 3 kilo 350 kilo atrofidagi novos, sherigi bor ekan buni. Yo, sherigini ham ko'rsatib o'taman. İkinci sheriklari mana ekan, 1.20 atrofi bor buni ham. Bunimiz ham 300 kilo atrofi bor novosimiz. 1 yashardan o'tgan 1.5 yasharli novoz. Shu ikkoviga, shu bilan narigi ikkoviga 15 million 700 ming so'm pul erishyapti. Hisobda mana shunga 7 million 200, narginga 8 million 500 ming so'm pul berishyapti ekan. Sotmayapti akalarimiz. Ko'ryapsizlar. Holatlarini. 3 kiloga balki yetmar, lekin 280 kilo 300 kilo atrofi chiqib qolsa kerak inshaalloh do'stlar. Men aytib o'tganman, kilosini to'shna bilmayman. Endi primer necha yuzchaman o'ylayapmiz do'stlar. To'g'ri tushunasizlar. Kam xatolarni o'zlar to'g'rilab tushunib olasizlar endi. Xudo xohlasa 15 million 700 ming so'm bo'ladi shunga. Mana novos ikkinchi sherigi. Akamiz to'sib qolyapti. Mashinasini 8.5 ga pichishyapti ekan. Yonida turgan novosimiz ham 10 million 800 ming qilishdi, berishmadi buni ham. 10 million 800 ming qildi, bo'ylari 1.25 atrofi bor. Mana semiz ekan, lekin yemda turgan novoz 1.5 yasharlik o'tgan ham bo'lishi mumkin. Mana 10 million 800 ming so'm qilishdi, 400 kiloga bilmayman boradimi, bormaydimi. 350 kilodan baland, lekin 10 million 800 ming so'm qilishdi shuni. Bugun cho'ta veslar og'ir aytvaryapman chamamda. 400 kilo chiqmasa kerak, lekin 350 kilodan ko'proq bo'lsa kerak. 10 million 800 qilishdi, berishmadi. 11 million ustiga yuramiz, yurasizlar beraman deb. Savdo bo'lganlari hozir mo'l bo'lyapti bunisi mana. Yana quyoshga qarab qolyapmiz. Xudo xohlasa sotilib qolsa ko'rsatamiz do'stlardan. Mana do'stlar, mana shu ovozimizni ham 8 million qilishdi, bermabdi. Bo'ylari 1.20 atrofi bor. Hozir mana mana ovozga savdo bo'lyapti.
Boy 1.30 atrofi bor ekan, yemagan, yoshiga yetgan ekan. 1.5 yashar emas ekan, lekin yoshida endi o'tgan deyapti. Ariqroq ekan, yemagan, 11 million 200 ming so'm qilishyapti. Shunaqa bir 350 kilo, shu 80 kilo atrofidagi novos mana. Ko'rib turibsizlar, 11 million 200 ming so'm qildi sotishmadi. Holatini ko'rib turibsizlar novoslarni mana. Inshaalloh do'stlar, sotilib qolsa ko'rsatib o'tamiz. Mana sotilganlardan sigirlarimizdan do'stlar. Mana bolasini ham, oyoqlari, kallalari ham oqagan, enasiga o'xshab olay ekan. Shu ola sigirimiz sotildi 7.5 million so'mga. Bolasi novos ekan, 4 litr suti bor ekan, birinchi bolasi sigirimiz. 7 million 500 ming so'mga sotildi do'stlar. Yonidagilar sotilmadi, sotilgan bo'lganlar novosini aytib o'tib ketardik. Va bunimiz mana 7 million 500 ming so'mga sotildi inshaalloh do'stlar. Bugun xudo xohlasa sigirlar ko'p sotilyapti. Mana do'stlar, mana sigirimiz sotilibdi, bo'g'oz ekan. Nech pul bo'libdi? 7 million bo'libdi aka. 7 million bo'libdi, mana tishlarini ko'rishyapti. 2 kilo ekan. 2 kilo ekan, ikkinchisiga bo'g'oz ekan. Hop, shu yaqin kunlarda tug'ish kerak ekan, 7 million so'm bo'ldi do'stlar. Inshaalloh mana sotilgan bo'g'ozlarimiz. Sotilganlardan bo'lsa yana inshaalloh ko'rsatib tanishtirib o'tamiz narxlar bilan. Do'stlar, sizlardan bitta like eslatib o'tamiz. Jalaquduq tumani, Yorqishloq mol bozoridan video qilyapmiz. Mana do'stlar, mana chiroyli xunajimiz ham bolasi novos ekan, birinchi bolasi ekan. Sutlarini bilmadik, 11 million so'm qilishyapti, sotmayapti. Suti kamroq ekan, dimlanmagan ekan, mana dehqonlar olib chiqdi akalarimiz. Mol bo'g'oz ham shekilli, adashmasam 11 million so'mga sotishmayapti. Mana do'stlar, xudo xolisa 4 oylik bo'g'oz ekan bo'limiz, 3 bosh bo'lyapti, 11 million so'm qilishyapti hozir. Sotmayapti, ikkinchisiga bo'g'oz ekan do'stlar. Do'stlar, mana bu xunajimiz ham savdo bo'lyapti. Hop, 6 oylik ustida ekan bo'g'ozi. 5 million 600 ming so'm berishyapti ekan. Narigi 7.5 ga sotilganda 7 million 800 beryapti, sotmayapti. Monga 5 million 600 ming so'm berishyapti ekan. 6 oylik bo'g'oz. Mana ko'ryapsizlar, savdo bo'lyapti mana. Mana 5 million 600 ga sotmayapti ekan. 6 oylik bo'g'oz, xudo xolisa birinchisiga. Xunajining o'zi ko'rinib turibdi. Yaxshi bo'yvaslari, xo'p, 1.25 atrofi bor. Xunajim birinchisiga bo'g'oz. Mana do'stlar, sotilib qolsa inshaalloh ko'rsatib o'tamiz. Narxlar bilan mana tanishtiryapmiz do'stlar. Sizlardan bitta like. Video yoqsa like, yoqmasa dislike yozib, albatta o'z fikringizni kommentariyada yozishni ham unutmaysizlar. Videoda kam xatolar uchun uzr so'rab qolamiz do'stlar. Davom etamiz, qani sotilganlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, aytib o'tganimdek, sotilganlaridan yana bola, bolasi xunajin ekan. 1-2 oylik bo'g'oz ham deyishyapti, sigirdi. 6 million 500 ming so'mga sotibdi, ikkinchi bolasi ekan. Xunajin. 1 million 400 ming bu yoqqa. Mana. Hop, menasini bo'lar, 1.25 atrofi bor, 1.20, 1.25 desam baland bo'lib ketar ekan. Xunajin bolasi mana. Dedasi yana 1-2 oylik bo'g'oz, 2-3 litr suti ham bor ekan. 6 million 500 ming so'mga sotildi do'stlar mana. Daha asosiy o'yta xunajinlarimiz bor ekan. Xunajinlarni ko'rsatib o'taman do'stlar. Sotilganlardan. Mana do'stlar, sotilgan xunajinlarimizdan aytib o'tganimdek, bo'ylari hop 1.15 dan balandroq jicha nisbatan. 52 bo'libdi, 5 million 200 ming so'm bo'lgan. 5 million 200 ming so'm. Mobay sotilgan, birinchi 57 ga sotildi, orqasidan 59 ga sotildi. Hop, mob xunajinimiz mana 4 million ga sotiladi, 4 million 300 ga sotildi yana. Va bu yerda yana ikkita xunajinimiz bor. 8 million 650 ming so'mga sotildi shu ikkovi jupiga. 8 million 650 ming so'm. Inshaalloh mana do'stlar, bozor narxlari bilan tanishtirib o'tdik degan umiddamiz. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni albatta kommentariyga albatta yozinglar. Faqat so'kinish shart emas. Sizlardan iltimos qolamiz. Mana do'stlar, bu 9 million so'm degan novosimiz sotildi. 9 million 100 ming so'mga. Hozir atrofdan ham ko'rsatamiz, mana iplarni solishyapti. 9 million 100 ming so'mga olishdi. Juda ham uzoq savdo bo'ldi. Juda ham uzoq. Mana holati. Bo'ylari 1.20 atrofi bor. Aytib o'tganmiz. 9 million 100 ming so'mga sotildi.
Mana holatlari. Salqinroq joydan olyapsiz. Yoshida o'tgan muozimiz 9.600.000. Ne 100 degan, uzr so'rab qolamiz. Ana shu. Ochiqadi, targ'il tushmadi. Targ'ilimizni 81 quti. Bo'lari 120 atrofi bor bunda ham, targ'ilda ham. Quyoshga qarab qolyapti, qo'lim bilan to'sib turibman. Yoshidan o'tgan. 81 qilishibdi, sotmayapti. Yonida turgan haligi 10.800.000 qilayotgandi. 10.900.000 ga beribdi. Shunaqa 330 kilo, 350 kilo atrofidagi novoz 10.900.000 so'mga berishdi mashina ovozimiz do'stlar. Sotilgan novozlarni. Yoshiga yetgan 350 kilo atrofidagi novoz 10.900.000 ketdi do'stlar. Mana do'stlar, yana bitta sotilgan xunajimiz 5.600.000 so'mga sotilibdi. Hozir salqinroq joyga kirib oladi. Mana. Bo'ylari 1.10 atrofi bor. Kilosini bilmadim. 5.600.000 so'mga sotilibdi. Yoshiga yetgan xunajim, lekin semiz mana. Arqasida o'zlar ko'rib turibsizlar. Chiroyli xunajim 5.600.000 so'mga sotildi do'stlar. Do'stlar, shu bilan videomiz nihoyasiga yetdi. Sizlardan kattakon rahmat deb qolamiz. Ajratgan vaqtingizlar, sarflagan vaqtingizga rozi bo'lasizlar degan umiddamiz. Meni qo'llab-quvvatlayotgan ukalarimiz, hammalarga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Inshaalloh ertaga payshanba bozorida, Sultonobod bozorida ko'rishamiz. Yana bir bor aytib o'taman do'stlar, bozor kuni va Dardoq bozorini seshanba kuni video qila olmadik, ayrim sabablarga ko'ra. Hammalardan uzr so'rab qolamiz. Inshaalloh imkon darajasida harakat qilyapmiz do'stlar video qilishga. Kommentariya yozib so'rayotgan ukalarimiz, sizlarga Alloh rozi bo'lsin, kattakon rahmat deb qolamiz. Nega video qilmadinglar deb xavotir olganlar uchun. Hozir mastiger so'rab qolamiz. Aka, nech pul bo'ldi bu? 9 million so'm bo'ldi mana mana shu bo'g'oz aka. 9 million so'm bo'ldi. Mana do'stlar, yakunida yana bitta sotilganini aytib qo'ydik. Hammalarga kattakon rahmat deb qolamiz. Inshaalloh ertaga Sultonobod bozoridan video qilamiz.